Soniylar, ular Janubiy Shomda yashovchi varrimliklar bilan ittifoq tuzgan nasroniy arab qabilalari edi. Ammo bu xabar kutilmagan voqea bilan davom etdi. To'xta, qayerga yo'l olding? Shomga. Balki sen Muhammadning elchisidirsan. Ha, men Allohning rasuli yuborgan elchiman. Voy sho'ring qurugurlar, sizlar nima qilib qo'ydingiz? Ushbu elchining o'ldirilishi musulmonlarga qarshi ochiq urush e'lon qilish edi. Allohning rasuli sollallohu alayhi va sallam bundan qattiq g'azablandilar va elchilarning haqqini olish uchun 3000 kishilik qo'shin tayyorladilar.